Kulağım WhatsApp'larda acım bir kilginim var. Sakatını WhatsApp'larda ağızlarına verip kançat kıldırganım var dağdı. Aminge sıkırıp duymadan buluşan fokşanın şiirlerde hücabını iskanım var dağdın, dağdın. Kutak rahatta uygunmuş şahitanı kursa hamişe dediler. Mening ham endi tozagina amim bor, WhatsApplarda kanchatim bor. Nima g'amim bor? Endi TikToklarda o'rnim bor. TikTokdan chiqsam ikkita uchta klientim bor dog'day dog'day. Kamam ularni axir. Sitirmagan amchanga shuncha bo'lur muhayqoy. O xaroma batillarda sitirib to'yib bo'lding muhayqoy. Ketmaydi hayolimdan gurpavoy bo'lib WhatsAppda chiqtiribsan ku voy voy. Suratim bir nafas ketmaydi qulog'imdan WhatsApplarga og'zlaringga olvoribsan ku voy voy. Ko'rdingmi uni yo'q? Jasur, Rashidda talent bor, Rashidda talent bor, Rashid zo'r, gap yo'q, ovoz bor deyapti. Ko'tman, agar onasiga qo'shiqchi bo'lsang ham onasiga TikTokdan ko'p pul topasan. Ozgina harakat qil, yo sponsor kerakmi? Kerak emas menga. Pulni yo'q, bilasiz. Qo'shiqchi zo'r aytdi, aka deyapti. Jama, Jama degan bola aytadi, qo'shiqchi zo'r aytar ekan deyapti. İhsonimiz shu patrida tugaydimi? Nima deysan? İhson tugaydimi? Bilmayman. İhson tugadimi, tog'alar? Chunki agar İhson tugaydi desa, shunday tugatib beramiz. Nega? Aya qanday jalab yaxshimisan? Aya zo'r qiz faya. Endi to'ppa to'g'ri, talanti bor o'g'li, to'ppa to'g'ri aytyapsan. Talanti bor. Do'st ochamiz, bo'ldi tog'alar nolayapti, bo'ldi ko'ting qistayapti. Tamam.